Bo'ldi. Yozgi ko'ylaklar chiqdi, lekin havo sovutibdi mandan. Xudo xohlasa, bu ham 1-2 kunlik o'tib ketadi inshaalloh. Besh puldan berasiz, opam, bu xibillarni? 55 pachka beryapman. 55 ming pachkaga ekan, donaga 60 ming so'm. Razmerichi? Razmerichi? Razmer 52 dan 58 gacha. 52 dan 58 gacha ekan razmeri. Ular tepa pastlar, assalomu alaykum. Tepaslar 60 ming, pachka 55 beryapmiz. Monolarmi? Ha, ana shu. Bular 60 ming donaga, pachkaga 55 ming ekan, 55 dedingizmi? Tepas. Bambuklarimiz 60 ming. Bambuklar 60 ming, qaygacha? Uzun ko'ylaklarimiz 60 ming. Uzun ko'ylaklar ham 60 ming so'm ekan. Xibilar 60 ming, 58 beryapmiz. Xibillar 60 ming, pachkaga 58. Bular icha fasonli tikilgan ekan. Buchi chiroyli, mana. Atlas do'stlarimiz 60 ming. 60 ming so'm ekan. Pachkalari 58 qilib beraveramiz. 58 qilib berishaver ekan bularni, ha? Telefon nomeringiz-chi? 92 90lik 90lik 292 292 18 80. 18 81 raqamiga aloqaga chiqinglar, opamizni ishlaridan kerak bo'lsa.